Qizlarjonlar, mana zakazlarim keldi. Mana bolalarga зубной щетка zakaz qilgan edim. Mana artikuli ham 9614. Rosayam ajoyib зубной щетка. Mana yana bittasi. Зубная щетка с ионами серебра. Mana. Ha, uyga антижир, gazlarga bu духовка плит. Гель для очищения туалета. Детский shampuncha, balzamchasi bilan tarashga osonroq. Mana bu молочко, qizlar, makiyaj o'chirishga и плюс giperallergiyani, кожа si qizil yoki сразу allergiyasi bor кожа larga ham zo'r. Mana bu idish yuvadigan sevimli produksiyamdan biri. Shu idish yuvadiganini, духовка plitini deb man Faberlicka kelganman va mana shuncha natijalarga erishdim. Mana bu витаминовый гель для душа. Qizlar, mana u ham zo'r produksiyamdan biri. Ha, bu chang artishga, pol artishga kamgina suvga solasiz. Mahzuvasi ham zo'r. Shunday zo'rki, changni yeydi. Misol mebellarni artsangiz, сразу ertasi kun chang bo'lmaydi. Bu tushgan changni yeydi. 3 kungacha nimalaringiz toza turadi. Polu, mebellar-yu. Ежедневка Faberlicdagi. Mana yaxshi ko'rgan tushimdan. Mana ham arzon, ham rosayam chiroyli, ham qalin, ham uzun qiladi. Mana bu Энергия денег, yangi chiqqan освежитель. Mana 305.88. Bu жидкое мыло кокос и орхидея. Keyin mana bunaqacha легендарный спрей, восстанавливающий активный спрей. Kosmetikani qo'yganingizdan keyin ustidan qilsangiz yaxshi ushlaydi. Ham yana yozda kunida agar bo'lsa, makiyajni nima deydi, oqizdirib yubormaydi. Zo'r spreycha.